Dollar ve Euro kursu yine kotarıldı. Assalamu alaikum aziz dostlar. Kanalımızga hoş gelibsiz. Kanalımızda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmayın. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz. O'zbekistonda dollar ve Euro kursi yana kotarıldı. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 2-avgust kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 28 so'mga ko'tarilib, 10.941 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1.94.107 so'mga teng bo'ldi. Yevro ham so'mga nisbatan mustahkamlandi. Xususan 1 yevro 96 so'mga qimmatlab 11.229 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1.122.991 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi yana pasaydi. Xususan 1 rubl 1.81 so'mga pasayib 175 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 175.410 so'mga teng bo'ldi. Gündüzgi efirlarımızda Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natmalarini ko'rishingiz mumkin. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda aziz do'stlar, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.